Diqqat, shoshilinch xabar. Urushning O'zbekistonga ta'siri bormi? Assalomu alaykum qadrli muxlis. Ushbu xabar barcha o'zbeklarga yetib borishi uchun video ostida bir dona like bosib qo'yishni unutmang. Urush UzAuto'ga ham ta'sir ko'rsatadi. Xabarlarga ko'ra, UzAuto Motors AQShdagi General Motors bilan bir alyans doirasida faoliyat yuritayotgani uchun bir qator cheklovlar unga ta'sir qiladi. Xususan kompaniya uchun tovarlarni yetkazib berishda Rossiya portlaridan foydalanish taqiqlandi. Shuningdek, sanksiya ro'yxatiga kiritilgan banklarning moliyaviy mablag'lari hisobiga sotib olingan kemalardan foydalanish ham taqiqlandi. Bu AQSh bilan hamkorlikda faoliyat olib boruvchi boshqa kompaniyalarga ham taalluqli bo'lishi mumkin deyiladi xabarda.